Bugun sizlarga puliga 100% arziydigan bitta hovlini ko'rsataman. Narxini taxmin qilib turinglar, ungacha man joyini tushuntiraman. Joylashgan joylashuvi Zafarobod Huvoydon mahallasini boshlanishi. Bu yoq tarafimizda bo'lsa Visol to'yxonadan kiraverish katta ko'chagacha 300 metr chamasi. Ko'chalarini kengligini qarang. Огород захват idan tashqari 3 ta mashina ko'chaga bemalol sig'adi. Juda ham keng ko'chada joylashgan ushbu xonadonimiz sotilyapti. 4 sotuv 7 ta xonadan iborat ekan. Hozir ichkarilarni bitta ko'rib chiqamiz. Ungacha siz layk bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bismillah deb kirganimizda yo'liga bemalol 4 ta mashina sig'ar ekan. Undan tashqari uyimiz 3 уровень da qurilgan ekan, 100% подвал qilingan ekan. Hozir hovlilarni bitta ko'rib baho berasizlar. Qaranglar, juda ham chiroyli ishlangan, basseynlarigacha qilingan ushbu uyimizni ko'rib niyat qilganlar yana bitta layk bosib qo'yasizlar. Juda ham chiroyli зеленый zonalari ham bor. Uyimiz 3 уровень, 100% подвал. Xo'sh, basseynimiz 4 ga 10 chamasi, filtr, обогрев, hamma narsasi bor ekan. Bitta tozalab turib suv quyib yuborsanglar bo'ldi. Bu yog'imizda bo'lsa sauna ham qilingan ekan. Saunaga ozgina mehr berib yuborish kerak dedilar. Hozir uyi ichlarini ko'rib chiqamiz. Zinadan shundoq ko'tarilishimiz bilan uyimizni asosiy qismiga kirar ekanmiz. Qaranglar, zal hol qilingan, juda ham katta katta qilib xonalari chiroyli remont qilib qo'yishgan ekan. Remontlari tayyor holatda, kelasiz, bemalol kirib yashasangiz bo'ladi. Birinchi qavatda bitta zal va bitta спальный bor ekan. Qaranglar. Voy, mashalloh, спальный lar ham yetarlicha katta ekan, bemalol katta спальный lar qo'ysanglar bo'ladi. Ko'pchilik xonalar kichkinaligidan bizga жалоба qilyapti. Xo'sh, санузел, umumiy санузел ni ham ko'rsanglar bo'ladi. Judayam zo'r. Birinchi qavatdagi eng oxirgi xonamiz кухня. Кухня ni ham qarang kattaligini, потолка kafel terilgan ekan, juda ham chiroyli mebellar qilingan, juda ham katta va hovliga chiqadigan ход imiz ham bor ekan. Bemalol choy ichib o'tirsanglar ham bo'ladi. Endi bo'lsa hozir sizlar bilan birgalikda ikkinchi qavatga chiqamiz. Zinani ham qaranglar. Yog'och ishlatilgan ekan. Ikkinchi qavatga hozir chiqib olamiz. Ikkinchi qavat ham mana ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli, keng koridor bo'ylab ikkinchi qavatimiz o'zida to'rtta xona bor ekan. Hozir xonalarni ko'rsatib chiqaman. Ikkinchi etajimizda ham katta zal qilingan ekan, remontlarni qarang. Juda ham chiroyli, dumaloqlardan yaxshi foydalanishgan ekan. Endi bo'lsa ikkinchi qavatdagi спальный larni ko'ramiz. Xo'sh, bu yerda qaraylik, yana koridor bo'ylab ikkita xona, bittasi детский xona qilib qo'yishgan ekan va bu yerda спальный xona. Спальный ko'pchilik yaxshi ko'radigan keng спальный ekan, katta спальный ekan. Kim shunaqa спальный niyat qilsa, layk bosib qo'yinglar va ikkinchi qavatdagi санузел imiz ham yetarlicha katta ekan. Hozir endi sizlar bilan birgalashib подвал ga tushib ko'ramiz. Video yoqayotgan bo'lsa, fikringlarni yozib qo'yinglar. Endi birgalashib подвал ni ham bitta ko'ramiz. Shu bilan keyin videoda oxirida uy narxini aytaman sizlarga. Hozir sizlardan yana подвал ga tushganda 100% подвал qilingan ekan. Bu yoqni как ofis qilib qo'yishgan ekan o'zligi uchun. Juda ham chiroyli va keng. Тёплый пол lar qilingan, hamma narsasi bor. Bu yerda bo'lsa basseynimizni yuragi, filtr, обогрев, hamma narsalari shu yerda joylashtirilgan bo'lsa, uyimizni yuragi bu burchakka joylashtirilgan ekan. Xo'sh, hozir narxini aytaman. Ushbu xonadonimizni narxiga keladigan bo'lsak, 315 ming dollar so'rashyapti. Ozgina savdosi bor, sunnatiga o'tib beramiz deyishdi. Kelinglar, baraka qilamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Zo'r uylar hali oldinda.